160 dollarga shunaqangi samokat olasizlar desam, ishonasizlarmi? Ishonaveringlar. Aynan shunaqangi samokatni 160 dollarga savdo ustida yana kelishtirib beradigan joylari mutlaqo yo'q. 160 dollarga shu samokatni olsalaring, sizlarga bonus tariqasida доставка xizmatini ham pulli qilib beramiz. Aynan bu samokatimiz o'ta funksiyalar juda ko'p, ремень li bo'ladi, tormoz bosganda qizil yonadi. Undan tashqari o'ngga, chapga поворот lari, zaryad qiladigan joylari, egarlari taklanadi. Undan tashqari rullari ham taklanadi, yengil. Undan tashqari qo'shimcha sumkachalari ham bor. Savdo qilmoqchi bo'lsangiz, magazinga yoki kattaroq magazinga kirsalaring, shuni ko'tarib olib kirib ketaverasizlar bemalol. Undan tashqari bunaqangi kattasi ham mavjud. 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan bu skuterimiz ixchamligi bo'yicha номер 1 bo'ladi. Undan tashqari o'talardan taklanadi, rullardan taklanadi, balonlari bir qarishli. Xo'p, eng qizig'i, bu akkumulyatorini esa skuterimizdan даже qimmatroq, narxi esa akkumulyatorimiz 48 12 lik eng katta akkumulyatordan qo'yilgan. Ikkita tormoz схема, telefonga забрать, подставка, katta sumka, sumkalarni qaranglar. Mana sumkalarni olamizda, mana bunday qilib bemalol bozorlikka kirib ketsak bo'ladi. Buni narxi